mavzu sklerit sklerit nima Sklerit bu sklera qavatini yallig'lanishi shartli ravishda bir necha xil turlarga bo'lib olishimiz mumkin bunday tasniflanish yoki skleritni bir nechta turlarga bo'lish kasallikni tushunishga yordam beradi birinchisi joylashuviga qarab qanday bo'lishimiz mumkin joylashgan joyga qarab ikki xil bo'lishimiz mumkin old hamda orqa sklerit shakliga qarab old skleritni shakliga qarab turib difuz va nodullarga bo'lishimiz mumkin shakliga ko'ra har birini rasmlari bilan e, ko'rib chiqamiz hozircha faqatgina shunchaki e, e, tasniflanishiga e, to'xtalamiz o'tkirligiga qarab turib o'tkirligi bo'yicha nekrozlanmaydigan hamda nekrozlanuvchi turlarga bo'lishimiz mumkin va geneziga ko'ra Yani sababiga ko'ra noinfeksion va infeksion turlariga ajratishimiz mumkin e, skliritni e, to'liq klassifikatsiyasini alohida video shaklida chiqarilgan oldingi e, chiqargan videolarda ko'rish mumkin demak sklerit epidemiologiyasi qanday har bir yuz ming aholiga uch butun o'ndan to'rt va to'rt butun o'ndan bitta bemor to'g'ri keladi ayollarda ko'proq uchraydi eng skleritni eng ko'p uchraydigan turi bu nekrozlanmaydigan old diffuz sklerit diffu sklerit mana yani bu rasmda nekrozlanmaydigan old diffuz sklerit ko'rsatilgan undan keyin nodullar turi bor e, tugunli turi bu nisbatan kamroq uchraydi bemor shikoyatlari nimadan iborat ko'z e, va ko'z atrofidagi e, bo'g'iq yoki o'tmas og'riq ko'z harakatida og'riqni kuchayishi odatda kechasi og'riqni kuchayishi ham kuzatiladi kasal bo'lgan ko'z tomonidan yuz qismga yoki jag' yuz va jag' sohasiga irradiatsiya beruvchi og'riq klinikasi nimadan iborat ya'ni biz nimalarni tekshirganda nimani ko'rishimiz mumkin birinchisi palpatsiyadagi Ağır. Belirte de küçüleyiğ ağır olan. E, közde difuz gibirimi yani görüşümüz mümkün. yok ki sektoral yani tügünlü kırıkta gibirimi yani görüşümüz mümkün. Lakin gibirimiye episkleritten yani, göre Ancak küçüleyip oradan. Sclera şişine görüşümüz mümkün. sklera ko'tarilib turadi va shu hisobiga shish hisobiga sklera pushtisimon yoki siyohrangsimon rangga kiradi ähm, finilifrin testi qilganimizda giperemiya yo'qolmaydi Əm, bu klinikasi endi turlariga keladigan bo'lsak nekrozlanuvchi skliritni turlarini rasmlar bilan ko'rib chiqishimiz mumkin nekrozlanuvchi skliritni asosan ikkita turga bo'lamiz birinchisi yallig'lanish bilan kechadi ikkinchisi yallig'lanishsiz kechadi sklerit bo'lgani bilan yallig'lanish ya'ni skleran yalig'lanish kasalligi bo'lgani bilan aynan yallig'lanish belgilarisiz ham e, skleradagi kasallik shu nekrozlanuvchi turi ichiga kiritilgan yallig'lanishsiz kechadigan turini skleromalatsiya perforans ham deyiladi tushunish uchun eslab qolish uchun osonroq bo'lishi uchun yallanish bilan kechuvchi nekrozlanadigan skritlar hamda yallanishsiz yallanish belgilarisiz kechuvchi nekrozlanuvchi skritlarga bo'lamiz demak birinchisi yallanish bilan kechadigan turi yallanish bilan kechadi ikkinchisi yalig'lanishsiz boshqacha nomi as perforance yallig'lanish bilan kechuvchi nekrozlanuvchi sklerit uch turga bo'linadi birinchisi vazo olyusiv turi ikkinchisi mat turi uchinchisi iatrogen yoki jarrohlikdan keyingi yarlanish bilan kechuvchi nekrozlanuvchi sklirit vazo oyusi nekrozlanuvchi sklerit qanday ko'rinishga ega mana bu vaz e, nekrozlanuvchi skritni klinik ko'rinishi e, granulomatoz ko'rinish qanday ko'rinishga ega granulomatoz nekrozlanuvchi e, yaansh bilan kechuvchi nekrozlanuvchi skrit ko'rinishi e, mana bu esa jarrohlikdan keyingi nekrozlanuvchi e, sklerit ko'rinishi birinchisi a joyida mana bu e, trabikltamy an, an, ya'ni antiglakumato xirurgiyadan e, keyin bo'layotgan e, sklerit ko'rinishi ikkinchisi esa pterigumdan keyingi b xirurgiyadan e, keyin bir necha oy yoki bir necha yillar o'tib sklirit rivojlanishi mumkin agarda bir necha ya'ni bir yoki uch hafta ichida qisqa muddat ichida e, mana shu holatni ko'radigan bo'lsak bu yerda infeksion skleritga ya'ni infeksiya sababga shubha e, qilishimiz kerak bo'ladi vazo turiga yaqinroq to'xtaladigan bo'lsak kelib chiqishi konyuktiva hamda episklerat tomirlarni oklyuziyasi hisobiga limbal soha ishemiyasi hamda sklerat shishi natijasida yuzaga keladi bunda limb sohasida yaqqol ishemiya ya'ni qonsizlanishni ko'rishimiz mumkin granulomatoz turda esa aksincha bu limbal sohadan boshlanadi hamda orqa tomonga va old tomonga qarab e, nekroz rivojlanib boradi sabablari asosan vaskulit va boshqa sistemik e, autoimmun kasalliklar yetragen turiga esa to'xtalib o'tdik perforans kimlarda uchraydi bu odatda yoshi katta e, katta yoshli ayollarda hamda rematoid artrit bilan uzoq muddatdan beri kasal bo'lgan yoshi katta ayollarda uchraydi mana e, bu yerda ko'radigan bo'lsak birinchi rasmda asimtomatik nekrotik o'choqni paydo bo'lishi ana undan keyin mana shu nekrotik o'choqni kengayib borishi uchinchisi esa sklerani shu darajada yupqalashganligi sabab sklera ostidagi e, xroidal tomirli qavatni ko'rishimiz mumkin nomi sleromayatsiya ya'ni sklerani yumshashi e, deyiladi perforans deb nomlangani bilan e, sklerani perforatsiyasi judayam e, kam holatlarda uchraydi joylashuviga qarab turib oldingi hamda orqa skleritga bo'ldik e, pars plana e, kesimidan orqa qismida bo'lgan sklerani yallig'lanishiga orqa sklerit yoki posterior sklerit deyiladi bemor shikoyatlari nimalardan iborat chuqur um, o'tmas simmillovchi og'riq orok. palpatsiyada og'riqni kuchayishi vizus pasayishi chunki maq atrofidagi to'qimalarni zararlanishi hisobiga agarda orqa polusda bo'ladigan bo'lsa vizuni pasayishini ko'rishimiz mumkin klinikasi nimadan iborat klinikasi odatda oldingi qism tinch bo'ladi yoki yengil konyuktiviv yoki yengil skirit belgilarini ko'rishimiz mumkin tinch yoki konyuktivit yoki yengil sklerit belgilarini ko'rishimiz mumkin og'riq ko'rayotgan klinik manzaraga mos kelmaydi bunda diagnostikasida muhim bo'lgan e, tekshiruv albatta mikroskopiya fundusni tekshirish hamda b skandan foydalanish b skanda mana bunday belgini ko'rishimiz mumkin bu belgi t belgisi deb ataladi t ga o'xshagan belgi bo'lgani uchun t belgisi deb ataladi agarda e, buni mana bu holatga ko'radigan bo'lsak mana chizib chizganimizda e, t belgisini ko'rishimiz mumkin bu nima skleradagi shish hisobiga subtenon bo'shliqda suyuqlik to'planishi hisobiga mana bu joyda e, gipo ixogen e, sohani hosil bo'lishi sababli t belgisini paydo bo'lganini ko'ramiz bu bilan birga sklerani qalinlashganini ham ko'ramiz shu o'rinda b skan judayam muhim diagnostikada infeksion sklirit infeksion sklerit infeksiya sabablari bir nechta bu gerpes zoster bo'lishi mumkin tuberkulyoz bo'lishi mumkin yoki turli xil bakteriyalar bo'lishi mumkin e, nimaga shubha qilishimizga qarab turib tekshiruvlarni shu bilan shunga e, moslangan holatda bakteriologik tekshiruvlarni o'tkazishimiz mumkin ananez hamda bemikroskopiya judayam muhim klinik manzarasi nekrozlanuvchi old skliritga o'xshab ketadi va bunga qo'shimcha ravishda yiring ajralganini ko'rishimiz e, mumkin yuqorida aytib o'tganimizdek xirurgiyadan erta ya'ni xirurgiyadan keyingi erta davrda bir uch hafta ichida ayniqsa pxirurgiyasidan keyin mana shunday skleran yupqalashuvini ko'radigan bo'lsak bu yerda infeksion skleritga shubha yuqori bo'lishi kerak diagnostikasi diagnostikasida biomikroskopiya anamnez birinchi o'rinda tabiiy holatda plyus bimikroskopiya eng muhim hisoblanadi agarda e, nekrozlanuvchi noinfeksion oldi skleretni skleritga shubha qiladigan bo'lsak autoimmun kasallarga tekshirishimiz mumkin diagnostikada b skan rolini aytib o'tdik oct roli u darajada katta emas ost nima berishi mumkin bizga orqa skleritda papiledani berishi mumkin ko'rsatish mumkin yoki xuroidadagi turli xil xrodani hroyda ko'chni ko'rishimiz mumkin subretinal suyuqlikni ko'rishimiz mumkin yoki xuroydal qavatlarni ya'ni xurodani buklanishlarini ko'rishimiz mumkin lekin spesifik e, alohida katta yordam bermaydi ubm odatda ishlatilmaydi roli e, deyarli yo'q sababi og'riqli bo'lgan e, ko'zga ubm qilish e, birinchidan qiyin va ikkinchidan bemorni keraksiz og'riq e, bemorda keraksiz og'riq bo'lishiga ge, olib keladi e, burchak holatini ko'rishimiz e, alohida bir spetsifik e, diagnostik ahamiyatga ega emas <imitation> eng muhim qismi davosi tomchi dori yetarli emas asosiy davo bu yallanishga qarshi nosteroid preparatlar ya'ni npvs dozasi aytaylik ibuprofen oladigan bo'lsak olti yuz milligramm kuniga uch mahalda agarda noasteroid yarlanishga qarshi preparatlar foyda bermasa yordam bermasa yoki klinik mazara judayam e, ayanchli holatda bo'ladigan bo'lsa o'tkir kechayotgan bo'lsa bunda sistemik kortikosteroidlarni berishimiz mumkin doza bir milligramm kilogram kuniga e, puls terapiya ham o'tkazish mumkin agarda sistemik kortikosteroid e, davoga javob bermasa bunda antimetabolitlardan foydalanishimiz mumkin metatriksat mimfetil yoki azatioprin undan tashqari agarda antimetabolit davo ham efekt effekt bermaydigan bo'lsa, biologik immunomodulyator dorilardan foydalanishimiz mumkin. Bura ehm infliximab, infliximab adali mumab, rituximab. dorilar nomini kim o'ylab toparkan degan xayol e, keladi shu dorilar nomiga o'qiyotganimda bu konservativ davo edi xirurgik davo ham qilish mumkin xirurgik davo asosan perforatsiyani oldini olishga qaratilgan perforatsiyani oldini olish yoki uni yopishga Ki, bunda, e, korneal, yoki perforatsiya bo'lganini yopishgan bunda kornial yoki skleral e, to'qimadan donor to'qimasidan foydalangan holatda teshikni yamash operatsiyalari bajariladi bu skleretlar haqidagi umumiy qisqacha video edi